Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Aliment undirish uchun nima hujjatlar kerak bo'ladi? Birinchi navbatda ariza yoziladi. Ariza namunalari internetda ham bor. Shunday shaxsiy yozsangiz tashlab beramiz. Undan tashqari pasport, ya'ni yoki ID karta yoki yashil pasportingiz. Agar bo'ladigan bo'lsa, turmush o'rtog'ingizdan ham pasport kerak. Agar bo'lmasa shart emas, o'sha ariza kiritayotganda 14talik pinfel dishirni kiritib ketsangiz bo'ladi. Ariza kiritishni keyinroq aytaman. Xo'sh, kimdan tashqari nikoh guvohnomangiz, farzandlarni tug'ilganligi haqidagi guvohnomalari, ya'ni metrikasi, agar nikoh guvohnoma yoki metrika bo'lmasa, yagona darajadan nikoh qayd etilganligi yoki tug'ilish qayd etilganligi haqidagi ma'lumotnomalar olib, ularni o'rniga bularni talab qilsangiz bo'ladi. Keyingisi, demak, o'sha pochta xarajati, ya'ni 20.600 so'm pochta xarajati bor, o'shani to'langanligi haqidagi kvitansiyani yuklash kerak. Buni mana bu billing sud uzidan olsangiz bo'ladi. Shular hammasi to'planadi va internetdan kabinet sud uz saytiga kirib, o'sha yerdan demak shaxsiy profilingizga o'tib, arizani yuklab, ma'lumotlarni kiritib yuborsangiz, 3 ish kuni ichida sud tomonidan sud buyrug'i chiqadi va majburiy ijro byurosiga elektron yuboriladi. Bitga kelgandan keyin ijro ishi boshlanadi va aliment karta oshlasangiz sizga tushishni boshlaydi. Aliment yuborish bo'yicha video qilganmiz. O'sha sahifaga o'tsangiz bo'ladi. Agar kimgadir aliment yuborish bo'yicha konsultatsiya, maslahat yoki nomingizda yuborib berish xizmati kerak bo'lsa, profilda raqam bor, murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.